Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana yana Sani ofisimiz. Sotuvimizda каток larimiz, mana 3 tonnalik каток lar. Ekskavatorimiz 2025 235 Sani, mana 335. Pnevma каток imiz, mana asfalt uklatchilarimiz sotuvimizda bor yana. Sani 365 H Pro'yimiz bor. Xudo xohlasa, mana мобильный дробилка miz. Soatiga 450 tonna mahsulotinglarni chiqarib berish xususiyatiga ega. Suvsiz sistemada ishlaydi bu. O'zi yuradi, pult orqali boshqariladi, o'rtoqlar. Ikkita грунтовой каток imiz bor, 215 talik va 155 talik легендарный Sani.